Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kishmish nomli qo'shig'i orqali san'at olamida shuhrat qozongan xorazmlik xonanda Aziza Niyozmetova joriy yilning 14-oktyabr kuni 46 yoshida vafot etgani haqida ma'lumotlarni sizlarga taqdim etdik. Uni xotirlab yaqin do'stlari quyidagi fikrlarni bildirdi. Yaxshilik qilishdan o'zini olib qochmasdi, deydi Sayyora Qoziyeva. Aziza bilan qadrdonlik rishtalarimiz yurtimiz mustaqillikka erishgan dastlabki yillarda bog'langan. U o'sha paytlarda Xorazmda ijod qilib, viloyat delegatsiyasi tarkibida poytaxtda o'tkaziladigan Navro'z, mustaqillik singari davlat tadbirlariga kelib faol ishtirok etardi. Adashmasam, ilk bor 1996 yili mustaqillik bayrami arafasida tadbir maydonida tanishganmiz. Keyin qo'ng'iroq orqali suhbatlashib, yanada yaqinlashib ketdik. 2000 yili Urganch shahrida yakkaxon konsert dasturini namoyish qildi. Obid Asomov ikkimizni mehmon sifatida taklif etdi. Biz ham uning rayini qaytarmay ijodiy kechasida qatnashib, o'z chiqishlarimiz bilan muxlislarga quvonch ulashdik. Oradan 1 yil o'tib, unga poytaxtga kelishini va shu yerda ijodini davom ettirishini aytdim. Qistovim bilan oila a'zolari roziligini olib Toshkentga keldi. Undagi intilish, san'atga muhabbat, iste'dodni ko'rib, imkon qadar yaqindan ko'maklashib, qo'llab-quvvatlashga harakat qildim. Izlanishi, tinimsiz mehnati natijasida o'z aravasini tortib ketib, qisqa fursatda o'zbek qo'shiqchilik san'atida nom qozondi. Muxlislar orttirdi. U bilan juda yaqin edik. Uylarimizga ham tortinmay to'g'ri kirib boraverardik. Ayollarning mardi jonsaragi edi. Mardga ham, nomardga ham yelka tutardi. Yordamga muhtoj insonga yaxshilik qilishdan o'zini sira olib qochmasdi. Agar kimgadir yordam berish borasida imkon yetmasa, boshqalar orqali bo'lsa ham yaxshilik ulashardi. Dangalligi, mehmon navozligini juda qadrlardim. Oramizdan mehr-oqibat ko'tarilmasligini istab, men Dilfuza Ismoilova, Mavluda Salxo'jayeva, Umida Mirhamidova, Dilfuza Rahimova, Oypopuk Ishonxonova, Tolibjon Isroilov singari san'at vakillari hamda boshqa sohadagi yaqinlarini birlashtirardi va tez-tez yig'ilishib, diydorlashib turardik. So'nggi marta may oyida biznikiga kelganida ko'rishgandik. Shundan so'ng SMS yozishib, telefonda gaplashdik xolos. Uning vafoti haqidagi shum xabarni eshitib, karaxt bo'lib qoldim. O'sha kuni AQShdan ijodiy safardan kelgandim. Taziyasiga bora olmagan bo'lsam ham ertasiga to'g'ri Xorazmga yo'l oldim. Qadirdon singlimning oxirat obod, qabri yorug' ziyolarga to'lsin. Ilohim, deydi Sayyora Qoziyeva.